Assalomu alaykum. Son etsanglar, pul yutib olasizlar. Son etasizlarmi? Pul bermoqchiman. Son eting, keling, keling. Rus o'tirgan ekansizlar, pul olib ketay, pul bera qolay dedim. Birdan 100 gacha yoqtirgan soningiz. Yoqtirgan sonim. Ha, birdan tug'ilgan kun sanangiz ham bo'laveradi. 7. 7-chi pul sizga, oling, xohlagan tarafingizdan saning. Oling, hamma pulni saning. 7-chisi sizga bo'ladi, oling. Qaranglar, agar homiylarimizga подписка bosgan bo'lsalar, endi momodoga 20 million beramiz. Men подписка bosgan odamlarimga. Oxirgi 10 ta videomizda 3 ta donasiga like bosgan odamga biz 100 dollar beramiz. Главное, onamizga o'xshab ishtirokchi bo'lsa bo'ldi. 7 50 ming oling, 50 ming sizga. Mana shu pulni siz yutdingiz. Qarang, menimcha sizlar Instagram kirmaysizlar, to'g'rimi? 100%, to'g'rimi? Mancha. Ha, kirasizmi? Mabodo, mayli, endi qarang, agar siz Instagram kiradigan bo'lsangiz, qarang, onamga ham, sizga ham beraman. Agar siz Instagramdan Temur Baratga menga подписка bo'lib, oxirgi 10 ta videomdan hatto shu donasiga like bosganingiz uchun 100 dollar beramiz. Mana ushbu 100 dollar beramiz. Agar homiylarimizga подписка bosgan bo'lsangiz, 20 million beramiz. Bosganmisiz? Instagram kirar ekansiz. Bosganman. Ko'rsating, ko'rsating. Hozir yurayman anaqa. Ha, hozir olib borar ekansiz. Mayli, charchamanglar. O'yinimiz vaqtini kiradi. Voy, do'stlar, rahmat, rahmat. Do'stlar, qaranglar, keyingi ishtirokchi albatta sizlar bo'lishi mumkin. Instagramdan kimgadir like, kimgadir подписка bosish uchun like anaqani yoshda chegarasi yo'q. Shuning uchun men yoshga ham, qariga ham, o'rtacha yoshga ham, hammaga video olamiz, do'stlar. Shuning uchun shartlarni bajaringlar va homiylarimizga подписка bosinglar. Keyingi ishtirokchilar bo'lishi mumkin. Shu videoga like bosinglar.